Barchaga salom bolalar. Bugungi videoda 1 + Speed Keyboard o'yinini, ya'ni yoqimli ASMR o'yinini o'ynaymiz birgalikda. Mana admin obisga 1 soat, ya'ni 2 soat qoldi mana. Hozir birgalikda ikkinchi worldni ko'rsataman sizlarga. Keyinchalik birinchi worldga ham o'tarmiz. Mana bu yerda ehtiyotkorlik bilan o'tamiz. Voy, yana tushib ketdik. Tezda o'tishimiz kerak. Xo'sh bolalar, hozir ikkinchi worldni ozgina ko'rsataman va keyin birinchi worldga o'tamiz. Mana bu yerdan ehtiyotkorlik bilan hozir keyingi ochilganda o'tamiz. Ketdik. Siz ungacha videoga like bosib, obuna bo'lmagan bo'lsangiz obuna bo'lib qo'yinglar bolalar. Va albatta kommentariyaga nicklaringizni yozib ketsangiz друзья tashlab qo'yaman. Voy! Shuncha qilgan tushib ketdim. Shuncha qilganim ha. Mana o'tamiz yana, hech qisi yo'q. Tez o'tib ketamiz bu yerlardan. Ko'p tez o'tmaslik kerak bu yerda. Mana endi mana bu qandaydir pishiriqchami, nimagadir keldik. Bu yerlardan easy o'tamiz. Ya, sakramay qoldi. Xo'p, bola, hozir birinchi worldga o'tib, birinchi worldda qanday o'tishlarni ko'rsatib o'taman, fishkalarni.